kamaylar tükürkeç kürgeniz ki meydan. Kamaylar tükürkeç kürgeniz ki meydan. Aziz vatandaşlar, demak bugun 29 noyabr 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda juma kuni allaqachon boshlanib ketdi. Demak, biz bugunni hisobidan ikkinchi teledastur bilan yana ro'parangizda paydomiz. Bugun uchinchi teledastur ham efirga chiqsa ne ajab. Lekin hozir Hoji Akbar Hamidovning ajoyib ashulasini oxirigacha eshitmay turib dastur boshlash yurakka sig'armidi.
Demak, bir kelib ko'nglim uchun hol so'rgingiz kelmaydimi? Hoji Akbar Hamidovning munis va yoqimli, biz uchun suyukli ovozi va uning ashulalari qalbimizga hamisha ajib bir tuyg'ular yor etib kelmoqda. Umrlari uzun bo'lsin baxtimizga Hoji Akbar Hamidovning. Demak, aziz do'stlar, bugungi dasturimizni boshlaymiz. Bugunning hisobidan ikkinchi dasturimiz. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb ikkinchi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, bugun juma 2019-yilning 29-noyabr kuni. Juma kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Biz bugungi dasturimizni 15-20 daqiqami yoki yarim soatga boradimi, bilmayman, har qalay O'zbekistondagi saylovlarga bag'ishlashga qaror qildik. Nima uchun? O'zbekistondagi saylovlar, demak, butun dunyoda deganimni sababi, butun dunyodan kuzatuvchilar O'zbekistonga kelishmoqda. Kelishadi agar kelishmagan bo'lsa. Demak, OBS deydi, inson huquqlari bilan shug'ullanuvchi xalqaro tashkilotlar juda ko'p, 50dan ziyod mamlakatning kuzatuvchilari O'zbekistonga qadam ranjida qilishlari kutilmoqda. Bu haqda O'zbekiston televideniyasi, matbuot va juda ko'p nashrlar saylov haqida deyarli har kuni bot-bot so'z aytishyapti, debatlar bo'layapti, fikrlar jangi, g'oyalar kurashi davom etmoqda siyosiy partiyalar aro. O'zbekiston qaynoq bir holga kirdi. Xo'sh, bu yerdachi, g'arbda, xorijda nima gap? O'zbekiston saylovlari haqida O'zbekistonda qizg'in suhbatlar va ajoyib holatlar, muloqotlar, suhbatlar, siyosiy kurashlar davom etarkan, xorijdagi muxolifat nima deyapti? Bittasi soqolini tutamlab boykot qilamiz deydi. Va boshqalari har xil o'zlaridan qo'llaridan hech narsa kelmasa ham, lekin yo'l yuruq ko'rsatib turishadi. Xo'p, o'zbek muxolifatining lideri Muhammad Solih esa kuni kecha Nastoyashe Vremya nashriga O'zbekiston saylovlari haqida o'z tanqidiy munosabatini bildirdi. Biz avval ana shu suhbatni efirga qo'yib, keyin muloqotni davom ettiramiz. Центр избирком Узбекистана организует голосование на парламентских выборах в 38 странах мира. Всего при представительствах республики в зарубежных странах 22 декабря будут работать 55 избирательных участков. По информации ЦИК, следить за ходом парламентских выборов в Узбекистане будут более 700 международных наблюдателей из 50 стран мира. В их числе 300 наблюдателей миссии Бюро по демократическим институтам и правам человека ОБСЕ. Во время предыдущих выборов в парламент ОБСЕ направляла в Узбекистан лишь ограниченное количество наблюдателей. В организации это объясняли отсутствием конкурентной борьбы в республике. Нынешнее решение ОБСЕ тем временем не нашло поддержку среди узбекистанских оппозиционеров, которые вынуждены проживают за рубежом. В частности, лидер оппозиционного народного движения Узбекистана Мухаммад Салих заявил, что в стране, кроме ретуши каримовского строя и популизма, политическая система так и не была реформирована на должном уровне. Особо не изменилось положение и в области свободы слова. Мнимый либерализм в этой области дал трещину при первой попытке блогеров написать правду о коррупции и вседозволенности со стороны власти имущих. Продолжается также преследование инакомыслящих и представителей оппозиции. Недавно при подозрительных обстоятельствах был сбит грузовиком к
критик режима, журналист Давлат Назар. Другой активист, оппонент Шабнам Абдуллаева, держится в психушке за то, что она поддержала протестантов в городе Ургенч. Несмотря на неоднократные требования общественности, до сих пор не отпущены на свободу политические узники Акрам Маликов, Рустам Абдурахманов, осужденные по сфабрикованным обвинениям Каримовского режима. Миссия наблюдателей ОБСЕ своим присутствием в Узбекистане в день так называемых выборов обеспечит лишь легитимностью антидемократизм и политические репрессии посткаримовского режима. Мухаммад Салих также подверг критике участвующие в выборах политические партии. По его словам, они не самостоятельны и не могут представить интересы общества. Вот вы сами посмотрите на эти 5 партий, которые были зарегистрированы Центральной избирательной комиссии как участники выборов. Они все кукольные организации, созданные давно еще самим Исламом Каримовым, бывшим правителем Узбекистана. Ни одна из этих партий не представляет интерес узбекского народа. Их функция – это имитировать многопартийность. Они называют себя оппозицией правительству, но в течение 25 лет они были заняты восхвалением правительства, одобрением преступления диктатора Каримова. Потому что всех их избирал сам Каримов. Они избирались до выборов. Они и сегодня избираются правительством и президентом, а не народом. По мнению оппозиционного политика, среди кандидатов в депутаты полностью отсутствуют оппозиционно настроенные претенденты. Для того, чтобы оппозиция признала электоральный процесс легитимным, по словам Салиха, власти должны провести реальные политические реформы. Должно произойти то, чему совершенно не готовы сегодняшние власти. А именно, реабилитация всех политических деятелей, несправедливо осужденных режимом Каримова за последние 30 лет, обеспечит возвращение изгнанных лидеров оппозиции в Узбекистан, официально объявит об участии политической оппозиции в выборах, зарегистрировать кандидатов от оппозиции депутатов в парламент. Это первые, самые важные условия для того, чтобы оппозиция признала выборы. Но это требование, конечно, не готовы исполнить сегодняшней власти. Демак, Узбек мухалифати лидери Эрк демократик партиясы раиси Мухаммад Солихни мен хурмат қиламан. Мен буни ҳамеша айтиб келаман ва мен Узбек ҳукумати билан мухалифат лидерининг muloqotlari, suhbatlari, til topishlari, dialoglari tarafdoriman hamisha. Bu Muhammad Solihning fikri. Men Muhammad Solihning fikrlarini hammasi bir tinga qimmat deyish fikridan yiroqman. Masalan, Akrom Malik bilan yana ikkinchi yigitni men birinchi bugun eshitishim, bular Karimov davrida qamalgan deyapti Muhammad Solih. Shaxsan Akrom Malik bu Karimov davrida qamalgan bu adolatli adabiyotshunos 28 yoshda edi. Hozir endi 30 dan oshgandir. Juda yaxshi bu adabiyotshunos olim, adabiyot institutining tadqiqotchisi. Haqiqatan bu yigitni men ham jurnalist sifatida nohaq qamalgan deyman va buni tezroq ozodlikka chiqishini istayman. Shu ma'noda Muhammad Solihni qo'llab-quvvatlayman. Lekin saylovlar masalasida Muhammad Solihning fikrlarida qayerdadir jon bordir, lekin umuman olib qaraganda meni fikrlarim boshqacha bo'lishi mumkin. Men hozir meni ko'rib turgan o'zbekistonliklarga murojaat qilmoqchiman. Kim menga birinchi qo'ng'iroq qilsa, o'shanga so'z bermoqchiman va marhamat o'quvchilar o'z so'zini aytsin. Unga qadar men o'zimni so'zimni aytib turaman. Demak, O'zbekistonda saylovlar bu yil boshqa yildagilarga qaraganda parlament saylovlari boshqacha
o'tayotganligini gapiryapti o'zbek matbuoti, o'zbek xalqi. Ayni paytda kamchiliklar albatta bo'ladi. Birdaniga 27 yillik o'sha eski davrdan qolgan og'ir meros, ham ijtimoiy, ham siyosiy, ham ma'naviy hayotimizda bular osonlik bilan 2-3 yilda barham topmaydi. Chunki bizda juda qiyin, juda murakkab bir davr, 27 yillik davr hukm surdi. Bu o'zbek hayotini, o'zbek jamiyatini tamomlab barcha sohalarini izdan chiqarib yubordi. Assalomu alaykum. Alo. Demak, yana qaytadan telefon qilasiz, nima uchundir siz qo'shilmadingiz. Qaytadan telefon qiling. Tak, Ahmadjon Otajonov bizga Toshkentdan telefon qilyaptilar. Demak, bizni Muhammad Solihni fikrlariga qarshi Ahmadjon Otajonov bizga demak, fikr bildirmoqchi shekilli. Unga qadar men o'z so'zlarimni aytib turaman. Assalomu alaykum Ahmadjon aka. Va alaykum assalom Ismatjon. Juda chiroyli kiyinib bir joydan keldingizmi yo bizni dasturga chiqish uchun chiroyli kiyinib o'tiribsizmi? Hozir bir shu mahallaga chiqib keldim. Ha, yaxshi. Ahmadjon aka, o'zingiz tinchmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Hozir Muhammad Solihni fikrlarini ko'rib eshitdingizmi? Ha, eshitdim, ko'rdim. Marhamat. Muhammad Solihni yaxshi taniysiz. Bir paytlar prezident devonida ishlagansiz. Mavlon Umrzoqov qo'l ostida siz o'sha payt Muhammad Solih bilan bu hukumatni o'rtasida vositachilik qilgan bo'lishingiz mumkin. Men bugun mana shu vazifani bajaryapman. Marhamat, Muhammad Solihni fikrlariga munosabat bildiring. Ahmadjon Otajonov aziz do'stlar, o'zbekistonlik siyosatshunos, taniqli davlat va jamoat arbobi o'z davrida Muhammad Solih O'zbekistonda parlament deputati bo'lganda, Erk demokratik partiyasini boshqarganda Ahmadjon Otajonov prezident devonida kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisining eng ishonchli xodimi bo'lib ishlagan edi. Marhamat Ahmadjon aka, so'z sizga. Ismatjon, to'g'ri aytasiz, Muhammad Solihni juda yaxshi taniyman, yaxshi bilaman. Xabaringiz bor, ular ko'chaga studentlarni olib chiqqan paytida bir ikkita student vafot etgan edi, o'q tegib qayerdandir noma'lum joydan. Shularni bittasi 4 kundan edi, xabaringiz bor. Shunda Islom Abdug'aniyev shu bolani 4 kunga olib borib, ularni otasi, onasi bilan gaplashdi, Mavlon Umrzoqov bilan menga topshirgan, borib shu janozasida qatnashib, ota-onasini hammasini uspokoyit qilib turib, shunday qilib qaytganmiz. Ularni faoliyatlari haqida ancha-muncha narsalarni bilaman. To'g'ri, endi xorijdan turib-turib yurtimizni da bo'layotgan voqealarga xulosa chiqarish juda qiyin narsa. U yoqda, masalan, to'g'ri bu yoqda odamlari bo'lishi mumkin, Muhammad Solihga informatsiya, xabarlarni yetkazib turgan, lekin ular endi shu muxolifatda bo'lgandan keyin hamma vaqt bu voqealarga qora ko'zoynak bilan qarashga harakat qiladilar. Bu juda ham noto'g'ri. Odam gapirganda shu xolisona baho beruv kerak. Nima bo'layapti, nima qo'yayapti? Siz juda yaxshi bilasiz, siyosiy odamlarni qamoqdan ancha juda ko'pisi, pashti 99% chiqdi. Hammasi qolmadi, qolmadi hech kim. Ularni ko'plarini oqladilar ham. Lekin endi bitta ikkita odam qolgan bo'lsa, ular ham endi birorta bir haligi ayblari bo'lmaguncha u yerda hozir Shavkat Miromonov shunday qilyaptiki, aybsiz odamni qamoqda qoldirmayapti Ismatjon. To'g'ri. Shuning uchun men bu gaplarga shunday deb javob qaytarishim mumkinki, agarda ularni aybi bo'lmaydigan bo'lsa, shu xorijdagi sizni jurnalistlar aybi yo'qligini konkret faktlar bilan ko'rsatib berib, uni masalan agarda prezidentga chiqadigan bo'lsa, sizga chiqadigan bo'lsa, bu odamlar ham qamoqda qolmaydilar, hammasi chiqib ketadilar. Hozir endi Darul Omon zamonlar kelyapti Ismatjon.
Shavkat Miromonovich bu butun xalqaro jamiyat oldida O'zbekistonni yuzini yerishga yerga hech qachon qaratmaydi. Endi saylovlarga nepotizmni keladigan bo'lsa Ismatjon, saylovlarga tayyorgarlik, deputatlarni xalq oldiga ommaga chiqib turib gapirishlari, mana ommaviy axborot vositalarida hammasida men ko'rayapman. Kanallar berilyapti, vaqt berilyapti. Juda ham saylovga savodli, bilimli, ilmli odamlar kelyapti. Bugungi kunda Ismatjon, men sizga aniq aytishim mumkinki, hech qachon savodi yo'q, bilimi yo'q, salohiyati yo'q odamlar, suchayni odamlar yoki bo'lmasa hukumat tomonidan belgilangan odamlar saylovdan o'ta olmaydi. Men yaqinda mana shu Toshkent viloyatiga borib keldim, ham Farg'onaga borib keldim. Saylov uchastkalariga maxsus kirdim men. Men aytdim, qani bir ko'ray-qani, nima gaplar bo'layotgan bu yerda, nima ishlar bo'layotgan deb turib. U yerdagi saylovga tayyorgarlik ko'rib, deputat bo'laman deb turgan odamlarning shashtini ko'rib, ularni qilayotgan ishlarini ko'rib, men to'g'risini aytganda juda ham xursand bo'ldim. Shu 3 yil ichida Shavkat Miromonovich odamlarni uyg'otdi. Ularni gapiradigan qildi Ismatjon. Ularni ishga yondashadigan qildi. Shu saylovchi bir saylanaman deb yurgan yigitlarni bir ikkitasi bilan suhbat qiladigan bo'lsam, hammasini salohiyati yaxshi. Shu saylanadigan uchastkisida, shu territoriyada qilinadigan ishlarni, odamlarni, ularni sharoitini yaxshilash, ularga imkoniyat yaratish bo'yicha juda katta grandiozli programmalarni tuzib olganlar. Va bu programmalarni amalga oshirish juda oson bo'lib qoldi hozir. Chunki Ismatjon, mana shu erkinlik berdi Shavkat Miromonovich. Agarda shu deputat bo'laman deydigan odam bo'ladigan bo'lsa, salgina harakat qilib, masalan, shu yerga investor olib kelish, shu yerga o'zi biror yerdan pul topib ishlatish muammolari hech qanday yo'q. Ularni qilish uchun imkoniyatlar bor. To'g'ri, Muhammad Solih endi u juda emotsiya berilib, unday bunday deb haligi umumiy gaplarni gapiryapti Ismatjon. Bu umumiy gaplar bo'lmaydi. Bugungi kunda u agarda bizlarga e'tiroz bildiradigan bo'lsa, yurtga, bizni jamiyatimizga, bizni respublikamizga konkret faktlar bilan gapirish kerak. Mana parankas mindi, pistiyankas mindi, mana bu partiya mindi, mana bu partiya mindi. Uni programmasi bo'ladi yo bo'lmaydi deb konkret narsalar aytish kerak. Umumiy gap bilan u yoqda turib, Turkiyada turibmi, Amerikada turib qo'ying, gapirish u osonmi? Lekin mana bu yerga kelib ko'radigan bo'lsa, juda ham shiddatli zamon boshlandi Ismatjon. Odamlar shu deputat bo'laman degan kandidatlar, nomzodlar juda ham qattiq ishga kirishganlar. Hech qachon yana aytganimdek birorta bir haligi nomaqbul odam yoki bo'lmasa sen bo'lasan deb tepadan tayinlangan odam yo'q bularning ichida. Men ko'rmadim bunaqa odamlarni. Hammasi shu partiyani a'zolari, partiya bilan birgalikda shu nomzodlar partiyalarni ham uyg'otib yubordi hammasini. Endi ular ko'rdiki, Ismatjon, keyingi parlamentda tinch hayot bo'lmaydi. Ya'ni ular endi shu parlamentda o'tiradigan bo'lsa, ulardan mana shu saylovchilar yoqasidan olib, bo'g'izidan olib bergan va'dalarini, qiladigan ishlarini hammasini talab qiladi. Kerak bo'lsa shu deputatni agarda va'dalarini bajarmaydigan bo'lsa, ularni chaqirib oladigan ham imkoniyatlari juda ko'p odamlarni. Odamlar 3 yil oldingi odamlar emas. 3 yil oldin qo'rqib, Islom Karimov rejimidan butun ezilgan odamlar bugun qanot yozdilar. Ularga erkinlik berildi Ismatjon. Nimaga bular so'z erkinligi yo'q deb aytadi? So'z erkinligi Xudoga beadad shukrlar bo'lsin. Mana xohlasa televizorga chiqyaptilar. Xohlasa mana shu internetda, Facebooklarda yozayaptilar. Hech qanday ularni bir iziga tushib, ularni sen nima uchun buni gapirding, nima uchun so'zlading degan gapni men eshitmadim. Chunki biz ham mana siz bilan muloqot qilyapmiz-ku. Muloqotimizdan qancha odamlarni kritika qilyapsiz? Mana kechagi Qasimov masalasini ko'tardingiz. U masala juda aktual masala. Chunki Qasimovni bu yurtga getirgan zarari, Shavkat Miromonovichni siyosatiga qilgan uni sotqinligi,
uni taroziga salib o'lchab bo'lmaydi Ismatjon. Men kecha bitta shu diniy komitani mulozim bilan kechagina uchrashdim. Menga aytadi Ahmadjon aka dedi. U yerda dedi bir Nuriymon degan haqida siz ham gapirib edingiz. Shu odamga dedi bizga majlisda o'tirganda gapirgan gapini aytib berdi. Sen nima uchun ayollar madrasasida ayollarning romanini yechtirmaysan deganda hali yigit aytibdi. Men bu ishni qilmayman, mana arizam tayyor deb qo'liga tashab sizning deb besavod bir odam bilan ishlamayman deb MVDga hali korrupsiya nimasiga upravleniyasiga o'tib ketgan tashab ishni. Siz juda aktualni ko'tardingiz. Shu ko'targan masalangizga qancha odam qo'shildi? Qani kim uni zam premier bo'ladigan odamni kritika qildi deb hech kim iziga tushgan yo'q Ismatjon. Hammasi mana oshkoralik bo'layapti. U tepadan nimadan turib chet eldan turib toshni otishni Muhammad Solihga men rekomendovat qilmayman. Ismatjon, revolyutsion o'zgarishlar bo'layapti. Biz masalan mana bizlar ham 24 yil kutdik siz bilan. Qachon oqlanamiz? Qachon bizlar hayotda o'rnimizni topamiz deb. Xudoga beadlar beadat shukrlar olsun. Ismatjon bizlar ham mana oqlanib turib bemalol investorlar bilan gaplashib ularni respublikaga olib kelyapmiz mana. Men yana bir haftadan keyin Ukrainaga ketaman. Borib shu yerda investorlarim bor. Men bilan Moskvada birga o'qigan do'stlarim bor. Shular bilan telefonda gaplashdim. Borib O'zbekistonda bemalol ish qilib beramiz. Zavod, fabrikalarni tiklab beramiz dedi. U yoqqa boraman. Keyindan keyin Xitoyga ketaman Ismatjon. Xitoyda ham investorlar bilan gaplashib qo'ydim. Mana bizga oddiy odam bo'lsak ham mana shu ishlarni qilyapmiz. Kim bizga prepiatsiya qilyapti? Hech kim qilmayapti. Muhammad Solih endi sal bo'lsam bu yurtga qaytish, yurtda shu o'zini oxirgi kunlarini o'tkazish, keyin Ismatjon yurtga ko'milishdan yaxshi baxt bormi? Shularga harakat qilish kerak. Quruqdan quruq, bekordan bekor, unda yo'ldi, minda yo'ldi, ikki odam qamoqda yotgan, shu uchun O'zbekistonni qopqara qilish yoki bo'lmasa birorta partiyani yoki bo'lmasa birorta nomzodni konkret aytmasdan ustidan quruq ularga haligi tuhmat toshini og'darish bu noto'g'ri narsa bu. Hozir juda katta o'zgarish bo'lyapti Ismatjon. Saylov uchastkalariga mana borsin kelib, vakillariga aytsin, kirib ko'rsin, qanaqa televizorda debatlar bo'lyapti, qanaqa tortishuvlar bo'lyapti. Masalan shu 5 ta partiyadan qo'yiladigan nomzodni ertaga o'tishchi deputatlikka bu oson ish emas Ismatjon. Birorta nomzodda ya'ni men o'taman, shu o'zimni sapernikimni yengaman degan bugungi kunda hech qanaqa bir garantiya yo'q. Ular juda qattiq tortishib, tayyorgarlik ko'rib, nima qilsam shu uchastkadagi odamlarni ko'nglida olaman, nima qilsam shu saylov uchastkadagi odamlarni qalbiga yaqinlashaman, nima qilsam ertaga prezidentni siyosatiga yordam berib bilaman, Shavkat Miromonovich bilan birgalikda qadam tashab bilaman deb hammasini kallasida shunaqa o'ylar. Juda ko'p odam bilan gaplashdim Ismatjon, nomzodlarni juda ko'pi bilan gaplashdim, uchastkada bo'layotgan ishlarni ko'rdim. Saylovlar Xudoga beadad shukrlar bo'lsinki O'zbekistonda juda ham bu safar oshkoralik bilan juda ham yaxshi bo'lib tayyorgarliklar ko'rilib borayapti. Ertaga 22 dekabr kuni saylov bo'ladigan paytda odamlarga imkoniyat bor. Mana mahallamda bir 5000 odamdan ziyod odam turadi Ismatjon. Hammasi qiziqib o'tiribdilar. Biz dedi shu dostoyni odamga ovoz berishimiz kerak. Uni programmasini ko'rib chiqishimiz kerak. Uni programmasiga zamechaniyalar yozishimiz kerak. Unga xatlar yozishimiz kerak deb oddiy odamlar, ular amaldor emas Ismatjon. Oddiy shu mahallada turadigan pensioner, o'qituvchi, vrachlar, ishchilar hammasi mendan ko'plari kelib so'raydilar, Ahmadjon aka, siz kimga ovoz bermoqchisiz? Mana bizlar ham shuni, siz endi savodli odamsiz, odamlar bilan ko'p muloqotda bo'lasiz, davlat ishida ishlagansiz. Shu bizlarga bir mana shu ichidagi qadrlardan bir haqida bizlarga bir gapirib bering deb. Mana shunday deb keladilar. Ko'plari bilan choyxonalarda uchrashamiz, boshqa qilamiz. Hamma so'rayapti, qanday tayyorgarligingiz saylovga deb menga savol beradilar-da. Bu jamiyatni uyg'onishidan darak bu Ismatjon. Kerak emas u gaplar. Uyg'onyapti, bu bo'layapti deb endi u gaplarni bu yoqqa tashib odamlar hozir tinglamang qo'ydilar Ismatjon ularni.
Mana sizni muxlislar ko'p. Ulardan muxlis yo'q, Ismatjon, aytib qo'ying. Muxlis bo'lish uchun odam bo'lgan qalbi ochiq bo'lu kerak. To'g'ri gapni gapirish kerak. Yolg'on gap emas. Yolg'onni o'zi bo'lgan bu islom nazridan shirk bilan teng. To'g'ri gapni gapirar ekansiz, siz to'g'ri gapiryapsiz. Muxlislar ko'p. Men o'tgan safar sizga aytdim. Ismatjon, men podelitsiya qiluvdim sizni pirdachi bilan 1450 ta layk bosibdilar, zo'r deb turib. Shuning uchun bularga mening maslahatim O'zbekistondagi o'zlarini haligi odamlari bor bularnamda, ularga aytish kerak. Ey, bolam borda shu xolisana ko'r. Saylov uchastkasini ko'r, nomzodlar bilan uchrash, saylov haqida ma'lumot olib menga to'g'ri ma'lumot bersangina men chiqib gapiraman. Bo'lmasa bunday o'pishi gaplarni, ya'ni umumiy gaplarni ismatcha yig'ishtirish kerak mening fikrimcha. Shavkat Miromonovich mana shu 3 yilda juda ham katta o'zgarish qildi. Ismatjon, mana shu to'g'risini aytganda mana yoshimiz o'tib qolsam bo'lgan, endi mana shu zamonni ko'rib bo'lgan, yana yashagimiz kelyapti. Rahmat. Juda maza qilib yashashni xohlayapmiz. Hali yoshsiz, men sizni fikrlaringiz uchun rahmat aytaman va orzu qilaman siz ham sizga o'xshagan aqlli, bilimli va eng muhimi davlat va hukumat ishlarida tajribasi bor kishilar ham mana shunday hozir aqlsiz, xushsiz, juda ham pishib yetilgan paytda shaxsan sizni ham ijtimoiy siyosiy hayotga aktiv aralashib deputatlikka nomzodingiz qo'yilib, siyosiy partiyalarni birortasiga kirib faoliyat olib borishingizni men bir chin yurakdan istayman. Va kelgusida mana shu masalalarni o'ylab ko'ring. Sizga katta rahmat aytaman Ahmadjon aka. Bugungi muloqot uchun ishlaringizga omad. Demak, biz dasturimizni davom ettiramiz. Rahmat Ahmadjon aka. Ismatjon, sog'omon bo'ling. Charchamang yurtimizni mana shu ravnaq yo'lida. Katta rahmat Ahmadjon aka. Katta rahmat, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Xo'p, omon bo'ling. Rahmat. Aziz do'stlar, demak, biz hozir taniqli davlat va jamoat arbobi Ahmadjon Otajonovning dil so'zlarini eshitdik. Endi men Ahmadjon aka haqida bir og'iz o'z fikrlarimni aytib berishim kerak. Demak, Ahmadjon akaning fikrlari Muhammad Solihning fikrlariga qarama-qarshi holda O'zbekistonning bugungi ahvolini, bugungi holatini, real holatini O'zbekistonning ichidan turib, o'sha saylovlar bo'layotgan makondan turib Ahmadjon aka bildiryapti. Albatta biz Ahmadjon akaga minnatdorchilik bildiramiz. Muhammad Solih ham muxolifat faoli va uning lideri sifatida o'z fikrlarini aytdi. Biz hamisha tanqidiy fikrlarni eshitib, keraklisini olib, keraksizini mayli olmasligimiz mumkin. Shuning uchun men Muhammad Solih noto'g'ri qildi degan fikridan yiroqman. Muxolifat hamisha o'z muxolifligini bildirib turish kerak. Men Ahmadjon Otajonovning fikrlariga qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, Ahmadjon aka o'zini fikrini aytdi. Lekin ayni paytda menda Kanadada O'zbekistondagi saylovlar haqida kelayotgan mana shu Ahmadjon akaning fikrlarini aksariyat odamlar qo'llab turib, ba'zi bir kishilar ba'zi joylarda eski davr tarafdorlarini qutquvsi bilan yana eskicha saylanishga umid qilayotgan deputatlar borligini aytib aliga qilishyapti. Mana shulardan bittasi men hozir Ozodlik radiosida mana shunaqangi nimalardan bittasini sud aybdor deb topgan direktor prezident akademiyasiga o'qishga yuborildi, nomzodi deputatlikka ko'rsatildi deb Ozodlik radiosi e'lon qilgan bir xabar bilan men Ahmadjon akaning fikrlariga qo'shimcha qilmoqchi edim, lekin bizda vaqtimiz bo'lganini, demak, nima bo'ldi? 35 minut biz tugatishimiz kerak. O'zbekistonda umuman saylovlar masalasida ijobiy o'zgarishlarni biz hammasini ko'rib bilib turibmiz, lekin ayni paytda jinoyat kodeksida nazarda tutilgan o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan tarantaroj qilish, mansab vakolatini suiiste'mol qilish, mansab soxtakorligi kabi jinoyatlarni sodir etganlikda sud tomonidan
aybdor deb topilgan, lekin o'zlashtirgan pulini to'lagani uchun jazodan ozod qilingan, qarang, sud tomonidan aybdor deb topilgan. Ma'lum bir pulni to'lagandan keyin sud tomonidan aybdor deb topilgan, lekin o'zlashtirilgan pulini to'lagani uchun jazodan ozod qilingan Jizzax viloyati Mirzachul tumanidagi agroiqtisodiyot kasb hunar kolleji direktori Sherzod Mamatqulov O'zbekiston prezidenti huzuridagi Rustam Qosimov rahbarligidagi davlat boshqaruvi akademiyasiga o'qishga yuborilgan va Rustam Qosimov tomonidan karnay surnay bilan kutib olingan. Mana sizga deputatlar va siyosiy hayotimizga dog' bo'lib tushadigan bitta misol. Umumiy yutuqlarimizni tan olgan holda mana shunaqangi holatlar borki, bularni Mirzachul tumanidagi agroiqtisodiyot kasb hunar kolleji direktori Sherzod Mamatqulov. Mamatqulov buni Jizzax viloyat hokimi yozib olishlari kerak hozir va bu odam bilan shug'ullanishlari kerak. Bundan tashqari kollej direktorining nomzodi xalq deputatlari Mirzachul tuman kengashi deputatligiga ko'rsatilgan. Kollej direktori ozodlik qo'ng'iroqlariga javob bermadi, uning o'rinbosari esa boshlig'i haqidagi savolni yechish bilan aloqani uzib qo'ydi. Mana endi 200 millionmi bu ozodlik 19 noyabr kuni e'lon qilgan 200 million so'mdan ortiq davlat pulini o'zlashtirgani uchun sudlangan kollej direktori o'z vazifasida ishlamoqda nomli maqolani e'lon qilgan edi. Sherzod Mamatqulov Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi, BG bandlari 205 moddaning 1 qismi va 209 moddaning 1 qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilgan. Sud hukm bilan tamom. Hech kimning haqqi yo'q buni yana kollejga direktor qilib qo'yishga, deputat qilishga va Rustam Qosimovni huzuriga davlat jamiyat qurilishi akademiyasiga borib malakasini oshirib kelsin deb. U borib poraxo'rlikda o'rgatadi o'zini kursdoshlariga. Nimani o'rgatish kerak? Buni yig'ishtiringlar buni Jizzax viloyat rahbarlari va Mirzachul tumani hokimi. Bu qanaqa bu? Bu masalani qarang, rayon deputatligiga qo'yilgan. Sud uni 200 mingini 2 millionmi 200 millionmi qancha pulni bir qismini to'labdi. Hozir aytaman sizga qanchasini to'laganini. Tak. 78 million 605 ming so'm pulini tuman Mirzachul tuman moliya bo'limiga qaytaribdi. Tamom. Bosh hisobchi Xudoyor Bolbekov va Sherzod Mamatqulov. 200 million edi bu. 78 million bo'lsa 200 million, qolgan 122 million qani? Yo, bo'lib berib o'sha odamlarning tavsiyasi bilan deputat bo'lyaptimi bu? Mana shunaqangi holatlarni Ozodlik radiosi yoritgan, biz buni o'z nazoratimizga olamiz. Ozodlik radiosi bilan birgalikda bu yerda bo'lgan nimalarni kuzatishda davom etamiz. Demak, kollej direktori Sherzod Mamatqulov Ozodlik qo'ng'iroqlariga javob bermadi. Uning o'rinbosari Sobir Boymatov esa boshlig'i haqidagi savolni eshitish bilan aloqani uzib qo'ydi. Mirzachul tuman prokuraturasidan bu masalaga munosabat olishning imkoni bo'lmadi, dedi Ozodlik radiosining talantli muxbiri Sadiriddin Ashur. Mirzachul tuman prokuraturasi ham ishdan ketish kerak. Bu kollej direktorini ishga tiklaganlar suddan keyin javob berish kerak. Aziz do'stlar, demak, men hozir Jizzax viloyat hokimi Soliyev janoblariga va Mirzachul tuman hokimi, mana bu yerda familiyasini o'qidik. Bu odamlarga, bu nimalarga, mulozimlarga men umuman jurnalist sifatida bu dunyoda xo'p, bu o'yinchoq emas deputatlik va kollej direktori bo'lish. Bularni hammasini hozir meni eshitayotgan Mirzachul rayon prokurori, Mirzachul Jizzax tuman viloyat prokurori va Jizzax viloyatining mutasaddi rahbarlari bu masalaga jiddiy e'tibor qilish kerak. Bu rayonga qaysi partiyadan deputat qilib ko'rsatilgan bo'lsa, o'sha partiya rahbarlari ham sal bir bugun Karimov davri emasligini, Mirziyoyev O'zbekistonda prezident ekanligini o'ylab ko'rsalar
yomon bo'lmasa. Demak aziz do'stlar, bizning dasturimiz mana shu yerda nihoyasiga yetish kerak, lekin men yana ikkita gapni aytishim kerak. O'zbekistonda saylovlar shaxsan Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan oldingi saylovlarga qaraganda mutlaqo farq qilishi kerak. Topshiriq shunaqa. Ya'ni topshiriq shunaqaki, halol va xalqchil erkin saylovlar o'tkazilishi kerak. Prezident davlat rahbarining topshirig'i mana shunday. Bu degani demokratiyaga amal qilish, luttivozlik, ko'zbo'yamachiliklarga yo'l qo'ymaslik. Lekin mana bitta ikkita baribir bo'lar ekan. Yaxshi karvonning orasida bitta ikkita adashib qolgan nor tuyalar ham paydo bo'lib turadi shekilli. Endi men o'zimni qanoat hosil qilganimga yana bir misol sifatida ikkita misol aytaman. Hibsga olingan, nohaqliklarni ko'tarib gapirgani uchun, hop, telestudiyada hatto hibsga olishgan olim Sulaymonov prezident siyosati tufayli tadbirkor yigit qamoqlardan eson-omon chiqib, unga tuhmat qilganlar hammasi jazolanib, agar qamalmagan bo'lsa, vijdon aligisi bilan jazolanib, bu odam o'zini tadbirkorligini davom ettirib, Qibray tuman kengashiga deputatlikka nomzodi ko'rsatilgan. Men O'zbekiston dunyo o'zbeklari muxlis va o'quvchilari nomidan tak, men hozir sizga ko'rsataman. Olim Sulaymonovni chin yurakdan mana Olim Sulaymonov O'zLiDeP Toshkent viloyat kengashi. Demak, bu kishi ana shu partiyadan Qibray tuman nimasiga deputatlikka nomzodlari ko'rsatilgan. Bu juda katta gap. Qarang, qamoqqa olinib Karimov davri bo'lsa qamoqdan chiqmasdi Olim Sulaymonov. Qamoqdan chiqdi va yana deputatlikka nomzodi ko'rsatildi. Ayni paytda men Olim Sulaymonovning ishlariga omad tilab, u kishi Narxozda nimada Narxoz deyman. Bu Qibrayda deputatlik nimalarini qo'lga kiritib, partiyasini ishonchini oqlasin va o'sha Qibrayda adolat o'rnatish borasida o'sha o'zini tanlagan partiyasi safida turib, prezident siyosatlarini amalga oshirishida, endi deputat bo'lib amalga oshirishda men omad tilayman Olim Sulaymonovga. Ayni paytda men yana bir nomzodni bayonlashgiman. Birinchidan Olim Sulaymonov va yana birinchidan meni bir yaxshi bilgan, o'zim juda ham shuni deputat bo'lishini istagan bir qiz bor bu dunyoda. Bu suyukli shoirimiz Abdulla Oripovning qizi Yulduz Oripova Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanidan deputatlikka nomzodi qo'yilgan, ko'rsatilgan va u registratsiyadan o'tgan. Yulduz agar Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman deputatligiga saylansa, o'sha rayonda turib, Xalq demokratik partiyasining vakili sifatida juda katta ishlarni amalga oshirishiga, Mirzo Ulug'bek tumanida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy hayotdagi voqealarni butun respublikaga yoyishda, zangori ekran orqalimi, matbuot orqalimi, u keyingi paytda O'zbekiston ovozi gazetasida faoliyat ko'rsatdi. Biz uni Abdulla Oripovning shogirdlik nimasidan kelib chiqib, shaxsan men uni taklif qilgan edim, tavsiya qilgan edim Safar Ostonovga. Ishga oling, shu ko'chada yuribdi, buyuk shoirni qizi deb. Ishga oldilar. Mana bugun Yulduz Oripova, keyin ana u muttaham direktori ishdan bo'shatib yuboruvdi haligi HDPni oldingi raisi Xotamboy Ketmonboy. Bu qiz mana bugun yana davr o'zgarib, Ulug'bek Inoyatov kelib, partiya raislari yangilanib, adolat va diyonat tamoyillari tiklanganidan keyin Ismat Xushov taklif qilgan Abdulla Oripovning qizi O'zbekiston ovozidan haydab yuborilgan edi. Meni filitonim yozgandan keyin seni filiton yozgan akang seni ishga joylagan ekan deb u chaqirib so'rab surishtirganini aytuvdi Yulduz. Ishdan bo'shatdi. Mana hayot o'zi tikiladi Yulduzni. U hozir Xalq demokratik partiyasini Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman
rahbarlaridan biri, mana endi deputat sifatida u deputat bo'ladi. Otasini nomi uchun ham, otasini obro'yi uchun ham, o'zbek she'riyatining porloq yulduzi uchun ham Yulduz Oripova albatta Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman deputati etib saylanadi va u deputat sifatida o'zini nafaqat Mirzo Ulug'bek tumanida Toshkent shahar deputatligiga Ortiqxo'jayev kabi va O'zbekiston Oliy Kengashi deputatligiga munosib ekanligini mana shu 5 yillikmi necha yilda saylanadi ular. Mana shu muddatda Yulduz o'zini avvalambor deputat bo'lib saylansin. Meni eshitib turgan Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani aholisiga men shaxsan olis Kanadadan turib iltimos bilan man haligi doverenniy litsiyasi bo'lmasam ham man Yulduzni akasi sifatida, otasini sadoqatli shogirdi sifatida hayotining 40 yillik umr guzaronligini Ismat Xushov Abdulla Oripov bilan birga o'tkazgan bir shoirga sadoqatli yigit uka muxlis sifatida men Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani aholisini Yulduz Oripovaga Abdulla Oripovdek o'zbek xalqining yorqin yulduzi iste'dodining qizi Yulduz uchun ovoz berishlarini iltimos qilaman va ular agar hayotda juda ko'p qoqildi Yulduz. Yaxshi yomon kunlarni ko'rdi, otasini yo'qotdi va yana boshqa juda ko'p nohaqliklarga duch keldi bu dunyoda. Unga qadar u ham ancha erkalik qildi. Gulnora Karimovadan qolishmadi ehtimol uni erkaliklari ba'zi joylarda. Lekin hayot hamma narsani joy-joyiga qo'ydi. Bugun Yulduz eng aqli pishgan, yetilgan hayotda yaxshi yomon kunlarni ko'rib achchiq xulosalar yaratgan va umrining ma'lum bir bekatida kelib endi o'zbek xalqi uchun otasining nomiga munosib bo'lib faoliyat olib borish Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarga hissa qo'shish kamarbasta bo'lishdik ajoyib tuyg'ular bilan yashab yuribdi. Men Yulduz singlimning mana bu deputatlik ishiga omad tilayman va buning deputat etib saylanishi o'zbek xalqining Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tuman xalqi qalbida Abdulla Oripovning porloq xotirasi yashab abadul abadi yashab qolishidan dalolat beradi. Demak, men omad tilayman Yulduz Oripovaga Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek rayon deputati bo'lganini eshitish bizga nasib etsin va Olimjon Sulaymonovga tadbirkor fermermi kim u tadbirkor yigitga qamoqlarda ko'rib kelgan shu adolat gapni aytib, lekin Mirziyoyevni siyosat tufayli studiyada uni chaqirib hibsga olishdi teledastur payti va alol oqibat adolat tiklandi va u qamoqlardan chiqib bugun mana deputatlikka nomzod qo'yildi. Mana shularning hammasi Muhammad Solih janoblari bugun tilga olgan O'zbekistondagi saylovlarga boshqacha bir tafsif beradi. Bu kishi ancha qorong'u bir nima bilan umidsizlik bilan baholadilar. Ahmadjon Otajonovning so'zlari va meni hozir tilga olgan ikkita nomzod bu hammasi O'zbekistonda tamomila yangi hayot boshlanganidan. O'zbekiston prezidenti mamlakatni Ahmadjon Otajonov aytgani kabi tamomila o'zgartirib yuborganidan, O'zbekiston bugun yangilangan O'zbekistonga aylanganidan dalolat beradi. Albatta nur borki soya bor deganidek, boya men Ozodlik radiosining maqolasini o'qib berganim kabi Jizzax viloyatining Mirza Chul tumani kollej direktorini sud uni poraxo'r deb, aybdor deb, jinoyatchi deb topgan bir paytda 200 million pulni 100 nechi millionini, 87 nechi millionini, 72 millionini qaytarib, qolgan pullar hammasini cho'ntakka olib, yana amalga chiqib ketibdilar. Endi deputatlikka nomzodlari qo'yilibdi. Va yana Rustam Qosimov rahbarligidagi Davlat va jamiyat qurilishi akademiyasiga safar qilibdilar. Bularning hammasi, demak, mana shu saylovlarga dog' tushiradi. Va ular Muhammad Solih aytgani kabi va muxolifatni boshqa a'zolari tanqid qilayotgani kabi ularga mavzu beradi. Ularga pishi beradi rus tilida aytganda. Ozuqa beradi Karimovcha aytganda. Ozuqa derdi Islom aka tushunmay hech narsani. Ozuqa beradi derdi. Ozuqani faqat molga beriladi. Selitra
yoki boshqa narsalar oziqa beradi derdi islom aka. Mayli, demak biz mana hozir men sizga ko'rsatmoqchi bo'lganim O'zbekiston Oliy Majlis konstitutsiyaga zid qonunlar qabul qilgan degan gapni kim aytishi mumkin edi? Karimov davrida aytishi mumkinmidi? Mana Milliy tiklanish partiyasi rahbari Alisher Qodirov. Bu kishi taniqli o'zbek yozuvchisi. Keldi Qodirov bo'lganlar Jizzaxda. Sel degan bir ajoyib asari bilan u kishi tarixda qoldi abadul abad. Ana shu ajoyib insonning farzandi ekan bu yigit Sharof Ubaydullayev menga axborot berdilar. Va men bu kishini ixlosmandi, muxlisi bo'ldim. Siyosiy partiya liderlari ham mana o'zini emin-erkin fikrini buni fikr yoqadimi hukumatga, prezidentga? Yo'q, lekin aytyapti, prezident ruxsat beryapti. Mana shu gaplar yoqmasa ham, lekin aytilish kerak. Mana sizga demokratik jamiyat, mana sizga Ahmadjon Otajonov hozir Muhammad Solihni fikrlariga qarshi aytgan yangi O'zbekiston, tamomila o'zgarish, odamlarga gapirish huquqini berdi prezident. Men boyagi dasturimda aytdim. Prezident gapirish huquqini berdi. Bu xorijdagi mana bir muttaham hamkasblarim gapirish huquqini bergan odamni yaqasidan oladi. Mana Milliy tiklanish partiyasini buni gaplari ko'pchilikka yoqmasgan tepada. Shunaqa bo'lish kerak. Hammaga yoqib bo'lmaydi bu dunyoda. Ismat Xushev yoqadimi ko'pchilikka? Sharof Ubaydullayev yoqadimi? Karim Bahriyev yoqadimi? Dadaxon Yoqubov yoqadimi? Yoqmagani uchun ko'chada yuribdi. O'zbek jurnalistikasida o'ziga xos maktab yaratgan Dadaxon Yoqubov. 90-yillarda butun O'zbekiston Islom Karimov rahbarligida Dadaxon Yoqubovni teledasturlarini ko'rib uyg'onardi, shu teledasturlar bilan boshi yastiqqa tegardi. Shunday odamlar jinoyatchiga chiqarib O'zbekistondan quvg'in qilindi. Yaxshi ham Shavkat Mirziyoyev hokimiyat kelib Dadaxon aka O'rta Yer dengizlaridan yana O'zbekistonga qaytib bordi. Lekin bugun hanuz shunday iste'dodli odamlar ishsiz yurgani bu mutlaqo kechirilmas holdir. Demak, mana bu partiyaga deputat bo'lganlar, mana shu Dadaxon Yoqubovga o'xshagan va meni muxlislarim orasida juda ko'p iste'dodli yigitlar, qizlar bor. Nabijonova televideniyadan nohaq haydab yuborilgan juda iste'dodli, talantli uni xo'jayini harbiy ekan, harbiy temani Nabijonovadan yaxshiroq oboratgan odam yo'q O'zbekiston televideniyasida deyishadi. Shuni ham haydab yuborishgan Alisher aka. Bunaqa talantli qizlarni deputat qilish kerak. Bunaqa talantli qizlar televideniyani rahbarligiga o'tish kerak. Demak, O'zbekistonda saylovlarga biz muxolifat nigohi bilan bir qaradik va hukumat nigohi bilan qaradik. Ya'ni o'zbek xalqi jamiyat nigohi bilan, uchta nigoh bilan qaradik. Muhammad Solih tanqid qildi, Ahmadjon nima Otajonov o'z fikrini aytdi va hukumatni ham fikrlarini biz sizga aytdik. Hukumatning fikri bitta fikr. Prezidentning fikri, hukumatning fikri, saylovlar tamomila yangicha, ya'ni demokratik ruhda, lutfvozliklardan yiroq, soxtakorliklardan yiroq o'tish kerak dedi. Bu hukumatning fikri. Va ayni paytda hukumatni tepadagilar gapiryapti, prezident va Abdulla Aripov, lekin quyi joylarda Mirzacho'l, O'rtacho'lmi, Mirzacho'lmi? Uni to'g'ri aytish kerak. Uni ertaga meni ko'rsatuvimni ko'rib turib, prezident apparatdagilar birdan O'rtacho'lni izlab ketmasin. Bu qaysi nima edi bu? Hop. Bu yerda Mirzacho'l tumani ekan Jizzax viloyatidan. Sherzod Mamatqulov. Aka, haqqingiz yo'q sizni kollejga direktor bo'lib turishga. Deputat bo'lishga ham haqqingiz yo'q. Shuning uchun bu masalani o'rganishimiz kerak. Aziz do'stlar, demak, bugungi dasturimizda biz o'zbek muxolifati lideri Muhammad Solihning O'zbekiston saylovlari haqidagi tanqidiy fikrini eshitdik. Keyin O'zbekistonning ichiga murojaat qildik va Ahmadjon Otajonov Muhammad Solih fikrlariga e'tiroz bildirdi, faktlar bilan gapirdi, o'z fikrini aytdi. Muhammad Solih ham haq o'z fikricha, bu kishi ham haq o'z fikricha, o'quvchilar ham o'z fikricha aslida. Lekin biz endi yakun yasashimiz kerak, xulosa qilishimiz kerak. Demak, Muhammad Solihning tanqidlariga hammasi asosli degan fikr aytishdan yiroqmiz. Tanqidlarida o'rinli joylar bo'lishi mumkin, lekin muxolifat lideri xorijdan turib O'zbekistonning ichki siyosiy hayotini o'z ega bo'lgan ma'lumotlari prizmasi orqali
ko'rib gapiradi. Настоящее время unga so'z bergan, bu juda nufuzli настоящее время degan teledastur 4 minut biz Muhammad Solihni eshitdik. Lekin uni fikrlariga qarama-qarshi o'laroq Ahmadjon Otajonov tamomila boshqa bir kartinani, manzarani bizni ko'z oldimizga chizib berdi. Va O'zbekistondagi saylovlar haqida men o'zim o'z xulosalarimni aytdim. Yulduz Oripova va Olim Sulaymonovlarning nomzodi qo'yilgani bu juda katta gap. Lekin bitta pushaymonimni ham aytay. Olimjon To'xtanazarov ismli mana bu Namangan viloyat kengashi deputati, televideniya xodimi do'stimizga nohaqlik qilindi. Buni ishlari oqlanib, bu ham hech bo'lmasa rayon deputatligiga, ja bo'lmasa o'zini Namangandagi viloyat kengashi deputatligiga nomzodini qo'yish kerak. O'ylaymanki, bu sud ishlarini yakunlab advokatlari orqali o'zini nomini oqlab olsa, sud orqali keyingi saylovlarda Olimjon To'xtanazarovga o'xshagan bu adolatli yigit. Bu yigit jurnalist sifatida juda ko'p ishlarni qilishni orzu qilgan edi Namanganda deputat bo'lganida. Lekin afsuski buni bugun hibsga turgan, hibsga ketgan davlat xavfsizlik xizmati mulozimlari to'xtatishga harakat qilishdi. To'xtatishdi va uni 500 dollar bilan qamoq jazosiga almashtirishdi. Ozodlikdagi hayotini. Mirziyoyev davrida bo'ldi bular yaqinda. Lekin baribir bu nohaqlik oliy rahbariyatga yetdi shekilli. Bir kechada kutilmaganda taqdirim o'zgarib ketdi dedi Olimjon. Qamoqdan chiqarib sud ozod qildi. Demak, shtotda nitto degan bir gap bor. Bilgan o'sha biz gapirdik teledasturlar orqali ochib tashadik DXX buni boshlab turganini. Tepadagilar ko'rib, oliy rahbariyatda sog'lom kuchlar ko'rib buni qamoqdan chiqarishdi, lekin endi haligi ham nima ham kuymasin, u ham kuymasin, bu ham kuymasin degan gap bor o'zbeklarda. Siz ham kuymasin, kabob ham kuymasin deganday, xo'p buni chiqarish kerak, endi mayli buni qamaganlarni ham endi ko'paligi qilmaylik deb hech kim jazolanmadi. Abu o'zini oqlab ola olmaydi. Mana shunday o'rta aro yurda yo'lda turibdi. O'ylaymanki, saylovlar o'tganidan keyin Olimjonga o'xshagan yigitlarning ishlari yanada oydirroq yo'lga chiqadi va yanada adolatliroq sohilga yaqinlashib boradi buning kemasi. Aziz do'stlar, bugungi dasturimizni shu yerda tugatamiz. Agar charchamagan bo'lsak, yana bitta dastur bilan chiqishimiz kerak, chunki O'zbekistonlik bir guruh davlat va jamoat arboblari Sharof Ubaydullayev, O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqov va yana ba'zi bir o'rtoqlar birgalashib Jizzax viloyatining qo'shnisi Sirdaryo viloyati hokimi G'afurjon Mirzayev taklifi bilan Sirdaryoga tashrif buyurishgani haqida men bir 15-20 daqiqalik ko'rsatuv qilaman. Hozir agar qila olsam. Mavlon Umurzoqovni so'zlarini qo'yib beraman. Sharof Ubaydullayevga biz keyingi dasturda so'z beramiz. Demak, bugungi dastur tugaydi. Keyingi dastur 3-chi dasturda yana bir 20 minut men hozir efirga uzatishga harakat qilaman. Omon bo'ling aziz do'stlarim. Meni ko'rib turgan bizni esdan chiqardi Ismat Qo'shov degan nomzodi deputatlikka qo'yilgan barcha nomzodlarni va yana ularning ichida O'zbekiston ovozi gazetasi bosh muharriri Safar Ostonovni, Yulduz Oripovani, Olimjon Sulaymonovni va yana meni ko'rib borayotgan dunyo o'zbeklarga mehr qo'ygan Ismat Qo'shov bilan yuzma-yuzni hamisha qoldirmay ko'rib borayotganlarga faqat men deputat bo'lishiga omad tilayman. Safar Ostonov, mana adolat, mana jamiyat, mana qanday yaxshi. Meni akam, meni ustozim Safar Ostonov ham ming rahmat HDP partiyasini yangi raisiga va Safar Ostonov nomzodini qo'llab-quvvatlagan kishilarga. Bu kishining nomzodi O'zbekiston Oliy Kengashiga ko'rsatilibdi. Saylov komissiyasi registratsiya qildi. Endi bu kishi hozir saylovga kurashga kirishadi. Mana sizga yangi saylovlarda yangicha bir namunasi. Safar Ostonov 40 yil zahmat chekib gazetani chiqarib kelgan kristalli toza, ajoyib halol va pokiza inson. 40 yildan buyon rahbar, bosh muharrir va prezident devonida Gossovet degan birinchi o'rinbosari bo'lgan Sadulla Hakimni. Hanuz
Yunusoboddagi 9 qavatli uyda 7-chi qavatda turadi. O'zbekiston oliy rahbariyati shuncha inqilobiy o'zgarishlar bo'lib turgan bir paytda shu Safar Ostonovga bitta kvartirani Abdulla Aripov bosh vazirimiz sovg'a qilib ajratsa, qay bu kishi pulini to'lashga imkoni bo'lar. Bitta kvartira so'ramaydi Safar Ostonov. Men qachon Toshkentga borsam, uyimga yuringsa, yuragim bezillaydi, lift ishlamaydi, 7 qavatga ko'tarilib chiqishimiz kerak. 40 yildan buyon turadi o'sha Yunusobodda 9 qavatli uyda. A bir tur sotilib bir hovli joy qilish iloji yo'qmi desam, "Ey Ismatjon, men shuni o'ylamadim" deydilar. Mana qanaqa halol pokiza odamlar bor bu dunyoda. Hammani biz o'g'ri muttaham deyishimiz mutlaqo noto'g'ri aziz do'stlarim. Men hayajon bilan gapirayotganman. Nimaga men o'zimni polni ochib qo'ymayapman-da? Qanaqadir yozuvlar orasida turibdi meni kichkina yana rasmim. Demak, Safar Ostonovga deputatlikka Safar aka sizga omad tilayman. Ming rahmat sizni mana shu odam ekanligingizni, siz ham bu dunyoda borligingizni bilib qarang, xidipini oldingi rahbari sizni aybini top qamanglar. Qamashkar aytgani uchun uyi kuyib ketdi uni. Bir yig'ilishda men aytdim sizlarga. Markaziy kengash yig'ilishida Safar Ostonovni aybini topinglar, uni qamash kerak debdi. Shundan keyin men shug'ullanish boshladim uni haligilar bilan. Mana bugun u yo'q. O'rniga kelgan rais Safar Ostonovni deputatlikka nomzodini ko'rsatdi. Ming rahmat Ulug'bek Inoyatovga. Lekin Ulug'bek aka siz sal o'ylab gapiring. Haligilarga 2,5 million dollar, 2,5 million dollar deyman, kechirasiz. 2,5 million so'm 5ta farzandi bir oyiga 1 yilda yetmaydi bir oyiga aka. Bu noto'g'ri, bu gaplarni yig'ishtiring. O'ylab gapirish kerak. Yaxshilik qilyapsiz mana Safar akani deputat qilibsiz. Ming rahmat. Biz shu uchun sizni juda ko'p himoya qilamiz, juda ko'p mehrimizni bildiramiz. Lekin biz shunaqa jurnalistmiz, ana 2,5 million so'm masalasida sizning fikringizga qo'shilmaymiz. Bunaqa gaplarni ikkinchi gapirmang aka. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bu ishda ishlash qiyin bo'ladi sizga. Omad tilayman. Siz juda katta ishlar qilyapsiz. Hayajonli odamsiz menga o'xshab. Juda ko'p g'oyalarni haligi qilyapsiz. Lekin Xalq demokratik partiyasini tamomila o'zgartirish kerak siyosatini. Bir lutti ovozni qo'lida qoluvdi bu. Esim buni haligi dayusi HDPni raisi bo'lib qoluvdi. HDP faoliyatiga biz hali qaytamiz. Demak, bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Nomzodi qo'yilgan barcha deputatlarga omad tilaymiz va biz bu mavzuga hali juda ko'p qaytamiz. Omon bo'ling aziz vatandoshlar.